Azizbek Alijonov degan birodarimizga. Assalomu alaykum ustoz. Alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Ziyoda qildim Allohim. Alloh rozi bo'lsin. Salomat bo'ling. Mushalib ketgan yillarda ham seni joyi molxonada deb baylab qo'ydingiz. Baylab qo'ydik ularni. Alhamdulillah. Ikkita omonat savolimiz bor edi. Xo'p. Bir tanishimi ismi Jamshid edi. Keyin ya'ni Jamshid, Shog'ruv degan ismlarni haqida bir ikkita ma'ruzalarni eshitib qo'ygan ekan, shunga men gaplashayotgandim ustoz bilan, desam ashni bir so'rab ko'ringchi, bizda O'zbekiston yaxshi ishlamayapti, Zoom, internet yaxshi emas dedi. Ashinga aytsam, keyin no sigaret, nima chekkanlar haqida qanchalik gunoh bor, qanaqa azoblari bor, nimasi bor? Shu savol. Undan keyin Muso payg'ambarga Alloh xitob qilgan tahlildagina qutulish uchun, keyin qabr azobidan, keyin do'zax azobidan nima qilish uchun kunduzgi zuho namozi, keyin shomdan keyin o'qiladigan namoz, keyin tunda to'rt rakatli namoz deb aytdi Alloh. Aqllikdan, keyin ashga do'zax azobidan, keyin undan keyin qabr azobidan qutqargan, shularni o'qing degan. Shularga javob bersangiz, keyin savollar bor. Xo'p. Jamshid, Shohruh ismlari, Jamshid, Jamshidi ismlar, bu forsiy ismlar. Shohruh ham forsiy ism, o'zi shoh, podshoh ma'nosi bor. Ruh o'sha shatranj, shaxmatda to'ra ma'nosini beradi. Jamshid degani oyni nuri degani o'zi. Forschada menimcha shunaqa oyni nuri degan ism ma'nosi. Bu ismlar ixtiyoriy. O'zgartirsa o'zi biladi, o'zgartirmasa o'zi biladi. O'zgartirib Abdurrahmon qo'yaman, Abdulloh qo'yaman desa, ixtiyori buni. Lekin juda o'ta qabih ism emas. Juda qabih, yomon ism bo'lsa, o'zgartirish taklif tavsiya qilinadi. Bu ismlar lekin ma'qul. Qadimda Jamshid degan forslarda podshoh bo'lgan. Podshoh bo'lgan va mashhur. Menimcha agar adashmasam, allomalardan Jamshid degan matematik ham bo'lgan. Ani fanlar bo'yicha alloma inson bo'lgan. Demak, bu shunaqa vaziyatdagi gap. Ism qo'yish, o'zgartirish masalalari o'ziga yarasha bor sunnatda. Agar o'ta qabih bo'lsa, o'zgartirsin. Jamshidga o'xshagan ismlar o'ta qabih emas. Zarari yo'q, oyni nuri ma'nosini beradi. Uni ixtiyori o'zida. O'zgartiraman, o'zgartiradi, bo'lmasa o'zi biladi. Sigaret nos shar'iy nuqtai nazardan harom ekanligiga ulamolar ittifoq qilishgan. Oxirgi paytlarda ittifoq tom ma'noda bo'ldi. Nima sababdan desa, zarari aniq bo'lganligi sababdan. Ba'zi narsalar bor shariatda, Qur'onda, sunnatda yo'q. Zikr qilinmagan va qilinish majburiyati ham yo'q. Nimaga? Chunki Qur'on sunnat bizga nomma-nom hamma narsani sanab berishga majbur emas. Sanagan narsalarni sanagan, sanamagan narsalarga usul qo'ygan. Usul shu. Payg'ambar alayhi salatu vassalom mas qiluvchi ichimliklarni o'sha paytdagi nomi xamir edi. Xamirni harom dedi Qur'on. Shaytonni amali dedi. Payg'ambar alayhi salatu vassalom xamirning illatiga muskirni qo'shib qo'ydilar. Kulli muskir haromun dedilar. Har bitta mast qiluvchi harom dedilar. Agar xamir harom qilingan deb Qur'onga murojaat qilganimizda edi, xamir arablar paytida asaldan, xurmodan, bug'doydan, arpadan qilinadigan mast qiluvchi ichimlik edi. Mana shuning o'zi harom, undan keyin boshqalari harom emas degan ma'no kelib chiqib qolardi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam buning illatini zikr qildilar. Bu illatga ko'ra
mast qiluvchi bundan keyin nima nom bilan chiqishdan qat'iy nazar shariat o'sha xamirga uni illatini qiyos qiladi, harom deyaveradi. Sigaret nima uchun harom? Sigaret odamni o'ldiradi. Dunyoda rak bilan kasallanganlarni 70% taxminan sigaretdan ekan. 30% 40% atrofida boshqa sabablar ekan, lekin asosiy katta miqdorni sigaret tashkil qiladi. Nosam shu. Alloh taolo Qur'oni Karimda nima dedi? A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Va la taqutulu anfusakum. Innalloha kana bikum rahima dedi. O'zingizlarni o'zingizlar o'ldirmanglar. Alloh taolo sizlarga mehribon zot dedi. Bandani o'zini o'zi o'ldirishligini taqiqladi Alloh taolo. O'zini o'zi o'ldirishlikni bir qancha uslublari bor. O'zini osib o'ldirish bor, tomdan tashavorib o'ldirish bor. Bular barchasi harom. Zahar ichib o'ldirish bor o'zini, bular harom. Zaharni bir piyolasini bitta ichganda o'lsa harom. O'sha piyoladagi zaharni 10 ga yoki 100 ga bo'lib qo'yib, bitta-bittadan ichib 10 kunda ichib o'lsa ham harom, bir xil hukmi. Sigaret o'sha zaharni bo'lib qo'yib, sekin-sekin ichib chekib o'lishlikka olib boradi. Bu o'zini o'zi o'ldirishlik hukmida. Deydi ulamolar, bu aniq bo'ldi. Buni hattoki sigaretni ishlab chiqayotgan tashkilotlar o'zlari ta'kidladi. Va butun dunyo sog'liqni saqlash tashkilotlari sigaret ishlab chiqaradigan kompaniyalarga majburiyat qo'ydi. Aytdiki, sigaret odamni o'ldiradi deb pachkasiga yozasan dedi. Ilgari kichkina qilib yozardi, katta qilib yozasan deyapti dedi. Katta qilib yozdiryapti. Va hatto endi rasmlari bilan qo'yasan, rak bilan sigaret chekib o'lganlarni o'pkalarini rasmini, chirib operatsiya bo'lganlarni rasmini qo'yasan deyapti. Buni o'zlari ta'kidlayapti, demak, mana shu jihatdan harom. Endi yana bitta narsa bor, yaxshi savol berib qoldingiz. Ba'zi joylarda sigaretku mana haromligini aytyapmiz. Shunaqa odamlar paydo bo'pti. Nashani yerdan chiqqan o't bu. Buni cheksa bo'laveradi deb hajga borib kelgan, namoz o'qib yurgan ba'zi odamlarning ichida gap aylanib qoldi. Allohdan qo'rqinglar. Alloh subhanahu va taolo harom degan narsani halol degan odam kofir bo'ladi. Qilgan haji botil bo'ladi. Xotini o'rtasida nikohi buziladi. Bu gapni gapirishdan qo'rqinglar, ey qo'shtirno ichidagi hojakalar. Nashaning harom ekanligi muttafaqun alay, hech kim bunga ixtilof qilmagan, ijtihodiy masala emas bu. Mas qiluvchi modda bu. Mas qiluvchi modda muskif harom, mutlaqo harom. Buni cheksa bo'laveradi yerdan chiqqan o't. Nima degani bu? Mas qiluvchi ichimliklar ham yerdan chiqqan o'tdan paydo bo'ladi, uzumdan qilishadi uni. Uzumdan qilishadi uni. Bu mantiq to'g'ri emas, bu noto'g'ri mantiq. Hizbiylarning mantig'iga o'xshagan mantiq bu. Ha, bu uzum toza-ku. Nimaga uzumdan chiqqan vinoni harom deyapsan desa, ulamolar aytadiki, u najosatingni ham yeyver bo'lmasa. Nimaga? U ham bir kecha non edi u ham. Degan. Yerdan chiqqan degan gap u halolligiga dalolat qilmaydi. Yerdan chiqqan harom bo'lishi mumkin. Nima uchun Alloh yaratgan deydi ba'zilar. Seni nima ishing bor? Bu birinchidan. Ikkinchidan Alloh taolo yaratgan hamma narsasini yegin chekkin deb yaratmagan. O'sha narsani yaratib, imtihon qilib chekma, ichma deb qo'ydi. Agar u narsa bo'lmasa, ichma degan buyruq qatta bo'lardi. Mas qiluvchi narsa yo'q yer yuzida. Qur'oni Karimda mas qiluvchi narsalar harom qilingani to'g'risida oyat kerak bo'larmidi? Yo'q, kerak bo'lmasa-da. Noto'g'ri. O'shaning uchun bundan saqlanish kerak. Noto'g'ri. Oy, qo'shtirno ichidagi hojakalar. Allohdan qo'rqinglar. Tavba qilinglar. Agar yo'q, mana shu gapimda turaman desa, haji botil hadiyalar. Shariatning hukmini aytayapman. Kofir bo'lsa, murtad bo'lsa, shariat harom degan narsani halol desa, orqadagi amallari botil bo'ladi hammasi. Tavba qilsa, inshaalloh tavbasini Alloh taolo qabul qilsin. Qaytadan haj qilib o'tirmaydi. Yo'q, lekin aniq bu, men diningga ham tupurdim deb ochiq-oydin murtad bo'lsa,
dini rasva bo'ladi, iymoni chiqadi. Alloh asrasin bundan, Xudodan qo'rqsin. Sigaretniki ulamolar hozir ittifoq sifatida aytishadi, harom deydi. Makruhi tahrimiy. Haromga yaqin makruh. Bu fiqhi istilohi. Asli iste'molda harom u. Odam o'ldiradigan narsa u. Uchinchi zarari pul isrof. Sigaret chekkan odamning qorni to'ymaydi, chanqog'i bosilmaydi. Oladi, tutunni pida oladi, bo'ldi. Saflagan puli nima bo'ldi? Ketdi. Dunyo bo'yicha. Eng ko'p sigaret chiqaradigan mamlakatlar kofir mamlakatlar. Sigaret bo'yicha eng ko'p iste'mol qiladigan mamlakatlar musulmon mamlakatlar. Topib yig'ib tergan pulimizni olib kofirlarga beryapmiz. Ular sigaret sotib ham sog'lig'imizni, ham pulimizni, ham hamma narsamizni tortib olyapti. O'sha sigaret chekaman deganda qo'lidan bir joyi ajratib qo'yib, pul tashab yig'sin, bir yilda ko'radi qancha pul yig'iladi. Harom, isrof. Keyin ulamolar uni jahannam ovqatiga o'xshatishadi. La yusminu va la yughni min ju' deydi Alloh taolo Qur'onda. Jahannamda zaqqum degan daraxt bor, mevasini yeydi jahannamiylar, semirtirmaydi ham, chanqoq ham bosmaydi. Sigaret ham shunaqa, na semirtiradi, na chanqoq bosadi. Umuman foydasi yo'q. Shuning uchun haliga yuqoridagi masalaga ko'ra harom bu narsalardan saqlanish kerak. Endi odamlar ba'zida so'rab qoladi, tahorati sindiradimi deb. Buni javobini ko'p berganmiz. Tahoratni sindirish, sindirmasligi fiqhiy masala u. Mas bo'lib qolsa sinadi. Mas bo'lmasa sinmaydi. Nimaga? Tahorat najosatni kirishi bilan sinmaydi. Chiqishsa sinadi. Najosat insonning ichiga o'zi bilmagan holda, masalan bitta piyolada suv turibdi, chanqaganida bitta ichib yubordi. İçib yutib yuborgandan keyin bildiki aroq ekan u. Tahorat sinadimi desa, mas bo'lib qolmasa sinmaydi. Nimaga? Chunki najosat chiqmadi, kirib ketdi ichiga. Tavba qiladi, istig'for aytadi, bo'ldi. Tahorat sinmaydi. Tahoratni sinishlik hukmiga aloqasi yo'q, lekin tahorat sindirmasa ekan, cheksa bo'lavorar ekan degan gap chiqarmaslik kerak. Harom, harom bundan saqlanish kerak. وانتشت روحي